armaniston bosh vaziri nikol pashinyan sud tizimini keskin isloq qilishga chaqirdi tafsilotlar bilan barno anvar armaniston bosh vaziri qonsiz inqilobning ikkinchi bosqichi sifatida mamlakat sud tizimini keskin isloq qilish da'vati bilan chiqdi ayni inqilob uni bir yil oldin hokimiyatga olib kelgan edi 20 mayda armaniston harbiy xizmatchilari sud tizimi va siyosiy rahbarlari ishtirok etgan konferensiyada so'zlagan pashinyan o'tgan 12 oy mobaynida mamlakatda legitim ijroiya va qonun chiqaruvchi tarmoqlar shakllangan biroq sud hokimiyati sobiq korrupsiyalashgan hukumat ta'siri ostida qolgani haqida gapirdi u yevropa inson huquqlari sudi qarorlarini noqonuniy deb topgan barcha sudyalar lavozimidan bo'shatilishi kerakligini va ushbu sohada zarur islohot o'tkazish uchun konstitutsiyaga o'zgartirishlar kiritishga tayyor ekanini aytdi jarrohlik aralashuvi uchun vaqt keldi dedi u sudlarning eshiklarini to'sib qo'yishga vatandoshlarni chaqirgandan bir kun o'tib bunga o'zining ashaddiy dushmani davlat to'ntarishi va korrupsiyada ayblanayotgan sobiq prezident robert kocharan hibsdan ozod qilingani sabab bo'ldi pashinyan o'tgan yil bahorda uzoq vaqtdan beri armanistonni boshqarib kelgan serj sarkisyandan mamlakat miqyosidagi norozilik namoyishlaridan so'ng hokimiyatni olgan edi u barcha sudyalar tekshiruv jarayonidan o'tishi kerakligi va bu jarayon ularning mustaqil sudyalar sifatida ishlay olish olmasligini aniqlab berishi kerakligini ta'kidlamoqda men sud tizimi chiqargan qarorlarning qonuniy yoki haqiqiy ekani haqida fikr bildira olmayman buni istamayman ham dedi jumladan pashinyan bu mening vakolatimga kirmaydi bundan qat'iy nazar sud tizimi qarorlariga odamlar umuman ishonmaydi armaniston xalqi haligacha sud hokimiyatini ilgarigi xalqqa qarshi fitna rejalashtiriladigan va amalga oshiriladigan sobiq korrupsion tizimning qoldig'i deb hisoblaydi ushbu taxmin qanchalik haqiqatga yaqin yoki asosli ekani boshqa masala lekin sud hokimiyatiga odamlar ishonmasligi uning ishlashiga qonuniy haqqi yo'q ekanini ko'rsatadi dedi pashinyan armanistonning yetakchi muxolifat kuchlari sud binolari eshiklari to'silishini qoralamoqda ularning fikricha bu hol konstitutsiyaning sud hokimiyati ishiga aralashish taqiqlanishi haqidagi moddasiga agar pashinyanning ayrim kishilardan hafsalasi pir bo'lgan bo'lsa u buni sudlarga bosim o'tkazish ularning ishiga halal berish yoki uni falajlab qo'yish orqali izhor qilmasligi kerak dedi gullab yashnayotgan armaniston partiyasining yetakchi vakili gevorg petrosyan bu partiya armaniston parlamentidagi ikkinchi yirik partiyadir oltmish to'rt yashar kacharyan joriy oy boshida ikki ming sakkizinchi yil aprelda konstitutsion tuzumni ag'darib tashlashga urinish aybi bilan sudga tortilgan edi ikki ming sakkizinchi yil martida kacharyan namoyishni tarqatib yuborish uchun xavfsizlik kuchlarini jo'natgandan so'ng sakkiz namoyishchi va ikki politsiyachi halok bo'lgan u bir ming to'qqiz yuz to'qson sakkiz ikki ming sakkizinchi yillarda armaniston prezidentligidan oldin tog'li qorabog' rahbari bo'lgan asli ozarbayjonga tegishli bo'lgan hududni bir ming to'qqiz yuz to'qson to'rtinchi yildan beri armanlar nazorat qiladi o'sha yili uzoq yillardan beri davom etib kelgan urush to'xtatilgan edi urush vaqtida o'ttiz ming kishi qurbon bo'ldi yuz minglab kishi yashab turgan joyidan haydaldi